Qizlarjonlar, женский muammolarni butun to'liq bartaraf etib beruvchi, kista, miomalarda judayam zo'r foyda bergan, so'rilishiga yordam bergan bizani Biodron va Donabella choylarimiz женский muammolar, shamollash, eroziya, yallig'lanish, farzandsizlik, bularni hammasiga yechim topib berishga juda ham katta yordam beradi. Biodron qo'shimcha albatta biz tavsiya etamiz, chunki qonni yuvishda, yallig'lanishni oldini olishda juda ham katta yordam beradi va stresslarni, butun organizmda stresslarni yo'qotishda yordam beradi va mana bu choydan oladigan effektingizni ikki baravarda oshirib beradigan mahsulot. Adaptagin, bular dori vositasi emas, yallig'lanishni oldini olib, sistitni ham yo'qotib berishga yordam beruvchi choy hisoblanadi. Ikkalasi bitta kurs hisoblanadi. Ginekologiyadan qanaqa muammoyingiz bor, молочко bormi, yallig'lanish, yaralar, qichishish, sistit, hammasini yo'qotib beruvchi programma hisoblanadi. Мощный, kimga bersam rahmat aytgan, olib ichinglar.